İloh hodisasi. Payg'ambarimiz xotinlari orasida ham qizg'anchiq rashk tuyg'usi bo'lib, tobora kuchayib borar edi. Bir erkakka nikohlangan ikki xotin orasida bunday tuyg'u bo'lishi juda tabiiydir. Ba'zan bu tuyg'ular mayda-chuyda voqealar tufayli alangalanib ketar, huzurni buzadigan holga kelar edi. Hatto xotinlar guruhlarga bo'linib ham qolishardi. Hafsa, Savda va Safiya onalarimizdan iborat guruh boshida Oyisha onamiz, boshqa guruh boshida esa Ummu Salama onamiz, Alloh hammalaridan rozi bo'lsin, turishar edi. Bu qarama-qarshilik ma'lum vaqt davom etdi. Hatto ular payg'ambarimizdan ziynat ashyolari talab qilishgacha borib yetishdi. Endi bu mojaroni to'xtatish fursati kelgan edi. O'sha paytda Madinaning avvali degan bo'lagida yashaydigan Hazrat Umar roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonlariga har kun ham tushib kela olmasdi. Ansoriylardan bir qo'shnisi bilan kelishib olishgan, bir kun biri boradi, ko'rgan eshitganlarini kelib birodariga yetkazadi. Ikkinchi kun bunisi boradi va u ham ayni ishni qiladi. O'sha kunlari bir xabar tarqalib, musulmonlarni xavotirga solib qo'ydi. Hasson amiri otlariga taqa qoqtiryapti. Tez kunlarda ustilaringizga yurish qiladi degan edi kimdir. Bir kecha xuftondan keyin Hazrati Umarning eshigi qattiq taqilladi. Umar chiqib eshigini ochdi. Ansor qo'shnisi ekan. "Ish katta," dedi u. "Asoniylar yurish boshlabdimi?" "Yo'q, menimcha undan ham muhim nima ish bo'lishi mumkin? Payg'ambarimiz xotinlarini qo'yib yuboribdilar." Bu xabardan Umarday odam ham o'zini yo'qotib qo'ydi. Oyisha ham, Hafsa ham ado bo'lishdi deya shivirladi. "Ertami kech shunaqa ish bo'lib qolmasin-da" deb ko'pdan beri xavotirlanib yurardi. Tunni rosa qiynalib o'tkazdi. Goho biron ko'ngilsiz gap eshitsa, qizi Hafsaning qulog'ini burar, esingni yig' deb tanbeh berar edi. Payg'ambarimiz "Sening talog'ingni bermayotgan bo'lsalar, mening yuz xotirimni qilganlaridandir. Ko'zingni och qizim" derdi. Tong namozini o'qidi-yu, payg'ambar janobimizni ko'rishga ketdi. Masjidda yo'q ekanlar. U yerda o'tirganlar xomush edi. Yuzlarini g'am bosgan, mum tishlaganday jim. Og'izlarini pichoq bilan ham ochib bo'lmasdi go'yo. Nima qilishni bilmaslikdan joni qiynalayotganlarning holatiday bir holat hukmron edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Oyisha roziyallohu anho huzurlariga bordi. "Axir Rasulullohni xafa qilishgacha boribsizlar-da" dedi. Bu so'zlar yallig'lanib turgan cho'g'ni alangalantib yubordi go'yo. "Ey Xattobning o'g'li, mening ishimga aralashmang. O'zingizning qizingizni biling" deb yubordi Oyisha onamiz. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. Garchi o'zi voqeani uyushtirganlar ichida bo'lsa-da, hozir uni g'olib deb ham bo'lmasdi. Qayg'usi boshidan oshib toshib yotgan edi. Umar u yerdan chiqib o'zining qizini topdi. Rosa urishdi. Oldiniga o'zini uyatga qo'yganini va endi yig'lashdan foyda va ma'no yo'qligini aytdi. Ammo yig'lamaslik ham qizining qo'lidan kelmasdi. "Rasululloh sizlarni qo'yib yubordilarmi?" "Bilmayman" deb javob qildi Hafsa onamiz. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. Bu javobni olgach, Hazrat Umar masjidga bordi. Rasululloh janobimiz xotinlarining hujralaridan uzilib
bir ikki zinadan chiqiladigan va mashraba nomi berilgan chordoqqa chekingan edilar. Chordoq eshigi oldida janobimizga xizmat etib turgan bir zanchi bor edi. Uning yoniga bordi. Umar ibn Xattob ichkariga kirishga izin so'rayapti degin dedi. Xizmatchi ichkariga kirdi. Bir oz o'tib qaytib chiqdi. Istagingizni yetkazdim, lekin Rasululloh javob bermadilar dedi. Umar orqasiga qaytdi. Masjidda bir muddat o'tirdi. Ammo bunaqa kutib o'tiraversa bo'lmaydi. Bunaqa g'am ichra xotirjam o'tirib bo'ladimi axir? Turdi, chordoqqa keldi, istagini takrorladi. Natija o'zgarmadi. Yana qaytdi, yana o'tirdi. Ammo Umarday bir odam yana qancha vaqt kuta olardi? Keldi, xizmatchidan tag'in payg'ambarimiz yana innamadilar degan javob oldi. So'ngra ichkariga ham eshitiladigan darajada baland ovozda "Ey Allohning payg'ambari, Hafsani kechirishingizni so'rab kelmadim huzuringizga. Buyursangiz, uning bo'ynini uzib tashlashga ham tayyorman" deb baqirdi. Shunda unga izin berildi. Chordoqqa chiqdi. G'oyat oddiy jihozlangan bir kulbacha ekan. Xurmo tolalari to'ldirilgan bir teri yostiq, bir bo'yra to'shak, naridan beri oshlangan bir teri, bir ikki hovuchni to'ldirgulik arpa, chordoqdagi bor yeyajak, ichajak narsalar va jihoz shulardan iborat. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam yonboshlarida bo'yra qoldirgan izlar bilinib turardi. Allohning va eng seviklisi payg'ambarlar sultoni bo'lgan zotning bu darajada oddiy hayot kechirishlari Umarday bir insonning ko'zlaridan yoshlar oqishiga sabab bo'ldi. "Nega yig'layapsan, ey Xattobning o'g'li?" deb so'radilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. "Ey Allohning rasuli, Kisrolar, Qaysarlar dunyo ne'mati ichida suzyapti. Siz bu holda yashayapsiz. Bo'yra vujudingizga botib ketibdi. Sizga bir yostiq bilan to'shak hozirlab beraylikmi?" dedi Umar roziyallohu anhu. Rasululloh unga bunday javob qildilar: "Ey Xattobning o'g'li, mening dunyo bilan aloqam faqat soyasida bir oz tin olib, so'ng turib ketgan bir odamning holi kabidir. Hol bunday bo'lganidan keyin men nega dunyoga bundan boshqacharoq bog'lanay?" Hazrat Umar payg'ambarimizning asablarini yengillatuvchi tarzda gaplashgan ko'ngillarini olgan edi. "Ey Allohning payg'ambari, bu xotinlar sizning joningizni siqmasin. Ulardan ayrilsangiz, Alloh siz bilandir, farishtalar siz bilandir, Jabroil va Mikoil siz bilandir, Abu Bakr ikkimiz ham siz bilanmiz." Rasululloh bir oz yumshadilar. Doimo va xilma-xil sharoitda yonlarida bo'ladigan, kerak bo'lsa qizidan qattiq turib hisob so'ray oladigan Umar kabi bir do'st albatta ko'ngil olar, g'azabni o'tkazib yuborar edi. Umar bu yerga kirguncha qilgan ishlarini gapirib berdi. Hafsaning qulog'ini buraganini, "Agar Rasululloh sizlarni taloq qo'ysalar, Alloh u zotga sizlardan yaxshi iymonli, itoatli, taslimiyatli ibodatida va ro'zasida davomli biror bokira yo tulni nasib etadi" deganlarini aytdi. Ummu Salamaning: "Ey Xattobning o'g'li, bu jasoratinga hayron qoladi kishi. Endi payg'ambar bilan xotinlari orasiga tushyapsanmi?" deganini ham aytdi. Rasululloh muhtaram sollallohu alayhi vasallam kulimsiradilar. So'ngra Hazrati Umar: "Rasululloh, xotinlaringizni taloq qo'ydingizmi?" deb so'radi. "Yo'q." Umar sevinib ketdi.
baland ovozda Alloh akbar deb yuborgani ana shu sevinchining ifodasi edi. Birodarimizning masjidda juda qayg'uli holda ko'rdim. İzin bersangiz, xotinlaringizdan ajrashmaganingizni ularga aytib sevintirsam dedi. O'zing bilasan. Hazrati Umar bu yerdan chiqib masjid eshigiga keldi. Baland ovozda Rasululloh xotinlarini taloq qo'ymagan ekanlar deb e'lon etdi. Bu e'lon yuraklarda bir kenglik paydo qildi. Jigarlarni siqib turgan xafalik chuqur bir nafas ila tashqari otildi. Yuzlardagi ezg'in holat chekindi. Lekin xotinlar bilan ayrı yashash qarori bir oy davom etajak edi. Maqsad oilada ichki huzurni ta'min etish, bu jazo bilan ular o'zlarini bir oz o'nglab olishadi. Bir-birlarini xafa qilmaydigan payg'ambarimizning ham hurmatlarini saqlaydigan bo'lishadi. Safiyaga Yahudiy qizi, Yahudiy kabi so'zlar endi aytilmaydi. Payg'ambarimiz Zaynabning xonasida ko'proq qoldilar degandek noxush gap so'zlar chiqarilmaydi. Xotinlar janobi payg'ambarimiz joriy etgan bu jazodan istirobda qolishdi. Rasululloh esa hamon chordoqlarida yashar yoxud u yerdan tushib masjidga namoz o'qir, sahobalari bilan suhbat qilib kun kechirar edilar. Nihoyat 29 kun o'tdi. Janobimiz chordoqni tark qildilar va oldin suyukli xotinlari Oyishaning xonasiga kirdilar. Salom berdilar. Sizga ham salom bo'lsin, ey Allohning payg'ambari, lekin hali bir oy to'lmadi-ku. Bugun 29-i bitdi xolos, deb ajablandi Oyisha onamiz. Bu savolning bir ma'nosi ehtimol biz ayriliqqa chidayapmiz deyish bo'lgandir. Janobimiz ba'zi oylarning 29 kun bo'lishini bildirdilar. So'ngra xossatan mu'minlarning onalari haqida tushirilgan oyatlarni o'qiy boshladilar. Ey payg'ambar, juftlaringizga ayting. Agar sizlar dunyo hayotini va uning zebu ziynatlarini istaydigan bo'lsalaring, u holda kelinglar. Men sizlarni o'sha narsalar bilan bahramand qilay va chiroyli kuzatish bilan kuzatay, ajrashay. Agar sizlar Allohni, uning payg'ambarini va oxirat diyorini istaydigan bo'lsalaring, u holda shak shubhasiz Alloh sizlarning oralaringdagi chiroyli amal qiluvchilar uchun ulkan mukofot jannatni tayyorlab qo'ygandir. Ey payg'ambar ayollari, sizlardan kim aniq gunohni qilar ekan, uning uchun azob 2 karra qilinur. Bu Allohga oson ishdir. Sizlardan kim Alloh va uning payg'ambariga itoat etsa va yaxshi amal qilsa, biz uning ajru mukofotini ham 2 hissa qilib berurmiz va uning uchun ulug' rizq jannatni tayyorlab qo'ygandirmiz. Ey payg'ambar ayollari, sizlar ayollardan birontasi kabi emasdirsizlar. Ya'ni bironta ayol fazlu martabada sizlar kabi bo'la olmas. Bas, sizlar agar taqvodor bo'lsalaring, parda ortidan biron nomahram erkakka javob qilgan paytlaringizda mayin nazokatli so'z qilmanglar. Aks holda ko'nglida buzuqlik bo'lgan kimsa sizdan ta'ma qilib qolur. Yaxshi to'g'ri so'zni so'zlanglar. O'z uylaringda qaror topinglar. Ya'ni sababsiz uylaringdan chiqmanglar. Biron hojat uchun chiqqanlaringda esa ilgarigi dinsizlik davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar. Namozni to'kis ado etinglar. Zakotni haqdorlarga beringlar. Hamda barcha ishlarda Allohga va uning payg'ambariga itoat etinglar. Ey payg'ambarning xonadon ahli, Alloh sizlardan gunohni ketkazishni va sizlarni butunlay
poklashni istaydi xolos. Azhob surasi 28-30 oyat. Oysha roziyallohu anho onamiz bu oyatlarni komil odob ila eshitdi. Ular xossatan 8 nafar xotin uchun tushirilgan juda ahamiyatli ma'nolarni ichiga olgan edi. Payg'ambar xotini bo'lish payg'ambarlar buyugining xotini bo'lish topilmas bir sharaf va baxtdir. Taqdir qalami bu saodatni ular uchun bitgan, ularga bu sharafni, bu baxtni ravo ko'rgan ulug' mavlo albatta ulardan ba'zi fidokorliklarni istayajak edi. So'zning qisqasi payg'ambar xotini bo'lishning oxiri xayollarga sig'maydigan ajru mukofotlarga borib taqalardi. Lekin bu yo'l taqozo etadigan ba'zi nozikliklar va javobgarliklar ham hisobdan tashqarida emasdi. Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam oyatlarni o'qib bo'lgach: "Ey Oyisha, bir qarorga kelishga shoshilma. Otang, onang bilan maslahatlash, shunga ko'ra ikki yo'ldan birini tanla" dedilar. Ammo bu mavzuda birov bilan maslahatlashishga ehtiyoj yo'q. Dunyo molini va zinatini qo'lga kiritish evaziga payg'ambar xotini bo'lish saodatini qo'ldan qochiradigan darajada tushunchasiz emasdi. Bunaqa ochiq bir masalani otasidan yo onasidan so'rash ehtiyojini esa hech sezmasdi. Zararini foydasidan ayira olmaydigan xotingina shunday qilishi mumkin. Holbuki u porloq bir zakoga hammada ham bo'lavermaydigan tushunchaga ega edi. Shu bois javobini darhol berdi: "Ey Allohning rasuli, bu xususda otamga yoki onamga maslahat solmayman. Men Allohni va payg'ambarini tanlayman" dedi. Zotan undan boshqa qaror kutilmasdi ham. Pokiza ayol ekaniga Allohning o'zi guvohlik bergan xotin boshqa qanaqa qarorga kela olardi? Janobi payg'ambarimiz boshqa xotinlari bilan ko'rishish ularga ham haqlarida tushirilgan oyatlarni o'qton va ixtiyorli ekanliklarini bildirish uchun bu yerdan chiqar ekanlar ortlaridan bunday iltimos qildi: "Mening qanaqa javob berganimni ularga bildirmang. Maqsad nima edi?" Ehtimol berilajak javoblarga Oyisha "Allohning va rasulini tanlabdi. Men undan qolmayman" kabi bir bosqi va ta'sirning aralashmasligini istagandir. Tom tushunchadagi yashirin uy va yashirin tanlov bo'lishidan katta foyda bor edi. Holbuki bunaqa ogohlantirishga hojat yo'q edi. Rasul akram janobimiz boshqa xotinlariga borib, "Oyishaning qarori bunday demadi, dermidilar?" desalar, unda u xotinlarga ixtiyor berilmagan, kelajak qaroriga chetdan bir yo'nalish berilgan bo'lar edi. Ha, xotinlaridan hech biri boshqasining bu borada qarashlari haqida so'ramadi. Chetdan maslahatga ehtiyoj his etmasdan bir qarorga kelishdi. "Men dunyo hayotini va zinatini xohlayman" degani bo'lmadi. Shu tariqa bir oy cho'zilgan ayriliq bitgan, tashvishlar oxiriga yetgan, yap yangi hayot boshlangan edi. Sud ziyofati. Abu Hurayra roziyallohu anhu faqir odam edi. Dunyoda bitta daraxti ham bo'lmagan, ertaga nima yeyish ustida hech bosh qotirmaydigan toifadagi bir faqir ko'p martalar ochlik hissini ketkazish uchun qumni tepalikcha qilib to'plab qornini bosib yotgan, ba'zan qorniga tosh bog'lab yurardi. Masjidda ochlikdan yiqilib tushgan hollari ham bo'lgan.
Atrofiga to'planganlar uni tutqanoq tutib qoldi deb o'ylab tamog'idan bosishgan. O'sha kuni ham juda och edi. O'rnidan turishga qimirlashga holi yo'q. Odamlar o'tadigan yo'l chetiga o'tirib oldi. Qaniydi, kimdir uning holini anglasa, qo'lidan tutsa-da, so'ramasidan bersa, ochman demasidan qornini to'ydirsa. Birdan ichini umid shu'lalari yoritib yubordi. Chunki Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu kelayotgan edi. "Ey Abu Bakr," dedi u. "Nima deysan, ey Abu Hurayra?" deb so'radi Abu Bakr. "Men bir oyatni o'qiyman. Sen menga davomini eslatgin," dedi va bir oyatni o'qiy boshladi. Yarmida to'xtatdi. Abu Bakr davomini o'qidi. "Alloh rozi bo'lsin, ey Abu Bakr." Hazrat Abu Bakr yo'lida davom etdi. Maqsad hosil bo'lmadi. Hol anglashilmadi. O'tganlar o'tib borar. Hech kim unga holini anglash maqsadi ila qaramas edi. Bu orada Hazrati Umar roziyallohu anhu ko'rindi. "Omadingni bersin, ey Umar. Salomat bo'l, ey Abu Hurayra." Hazrati Umar ham sinovga o'qilgan oyatning davomini xotirlatdi. Yo'lida davom etdi. Kim biladi, nima tashvish yoki o'y ashabning eng old safidagi bu ikki odamni "Sening dardingni angladim, qani ortimdan yurchi" deyishdan to'sti qo'ydi, bilmaymiz. Abu Bakr, Umar ham odam, odam esa doim bir xilda nozik tushunishda bo'lavermaydi. Abu Hurayra rosa qiyin ahvolda qoldi. Ashobning bu ikki buyugi ham titroq ovozini, so'niq boqishlarini, so'lg'in yonoqlarini ko'ra turib bir narsa anglamagan bo'lsa, uning holini boshqa kim anglaydi? "Allohim, sen bilasan, sen har narsaga qodirsan." O'rindan turish duch kelgan ilk eshikning to'qmoqchasini qoqish va "Alloh roziligi uchun meni to'ydiring, chorasiz qoldim" deyish og'ir emas, ammo tilanchilik g'oyat yomon bir ish ekanini tilanchilar qiyomatda ulug' Mavlo huzuriga yuz etlari to'kila-to'kila kelajagini Rasululloh afandimizning muborak og'izlaridan o'z quloqlari bilan eshitgan bo'lmasa og'ir emas. Bu muborak so'zlar qarshisiga ko'ndalang kelib, sen ochlikdan sillang qurisa ham odamlarga qo'l ocha olmaysan, ey Abu Hurayra, deyayotganday bilar edi. Shu kabi chayqalmalar orasida qolgan ruhiga gap uqtirishga harakat qilarkan, "Izlaganingni topding" degan so'zni eshitdimi yoki Rasul Amin janobimizni ko'rgan zahoti zehnida shunday bir tushuncha tug'ildimi, buni Abu Hurayra bilmaydi. Bu dafa oyat payg'ambarlar sarvaridan so'raldi. Lekin ulug' maqomlarning eng ulug'i egasi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uning savoliga javob qaytarmadilar. "Ortimdan yur" dedilar. Bu buyruq bajariladi. Chunki bu buyruq holdan anglaydiganlarning eng ustunidan, insonlarning eng jo'mard va eng fazilatlisidan kelayotgan edi. O'rnidan turdi va umr bo'yi izidan boradigan aziz rahbarning ortlariga tushdi. Allohning eng seviklisi sallallohu alayhi vasallam uylariga kirib ketdilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu eshikni tagida qoldi. "Kirsam bo'ladimi, ey Allohning payg'ambari?" deb saslandi. "Ha" javobini olgach ichkari kirdi. Kambag'al bir odamning uyi ham bu uydan soddaroq bo'lmasa kerak. Rasuli janobimiz bir idishda ozgina sut paydo bo'lib qolganini ko'rdilar. "Bu sut qayoqdan keldi?" deb so'radilar. "Uni sizga faloncha hadya etib berib ketdi" deb javob qilishdi ichkaridan. Janobimiz mehmonlariga qayrildilar. "Ey Abu Hir," dedilar.
Labbay. Abu Hurayra hozir 100%'da ishonch bilan qani mana bu sutni ichchi degan taklifni kutgan edi. Eng kamida shunday deyilishini orzu qilgan edi. Holbuki olamlarning faxri sallallohu alayhi va sallam borib sufa ahlini boshlab kel dedilar. Sufa ahli masjid chekkasida supada yotib yuradigan mol mulki uyi tomi bo'lmagan kambag'al mu'minlar edi. Ularning tirikchiliklari Rasululloh alayhi salomga keltirilgan sadaqa va zakotlar hisobidan o'tardi. Demak, hozir janobimiz ularni ham mehmon qilmoqchi bo'lyaptilar. Holbuki bu sut qorni to'q odamga ham zo'rg'a yetardi. Abu Hurayra kabi ochlikdan sillasi qurib turgan odamga esa nari borsa yengilgina nonushta bo'la olardi xolos. Shuning uchun xayolidan bu sut mening o'zimga ham yetmaydi-ku degan o'y o'tdi. Lekin bu tuyg'usini tiliga chiqarmadi. Buyruq, buyruq. Bir nafasda ichib qo'yiladigan sutni baham ko'rish uchun supadagi o'rtoqlarini chaqirib kelishdan boshqa chorasi qolmadi. Indamay hujradan chiqdi. Supada o'tirganlarga borib, "Payg'ambarimiz sizlarni kutyaptilar. Qani yuringlar," dedi. Olamlarga rahmat qilib yuborilgan zotning uylariga qarab, bittadan ikkitadan bo'lib ketayotganlarning soni to'g'risi Abu Hurayraga yoqmadi. Lekin na iloj endi o'ylab o'tirish ham behuda ish. Buncha odam bir tomchidan ichsa, idishda sutdan yuq ham qolmasligi tayin. Hammalari salom berib ichkari kirishdi, o'tirishdi. Payg'ambarimiz ilk mehmonlari Abu Hurayraga murojaat qildilar. Qani, sutni olib, ularni mehmon qil. Birinchi bo'lib kim ichish kerak edi? Bu o'y Abu Hurayrani to'xtatmadi. Sutni olib, yonidagi birodariga uzatdi. U to'yg'unicha ichib, yana Abu Hurayraga qaytardi. Abu Hurayra endi idishni ikkinchi birodariga berdi. U ham to'yguncha ichdi. Abu Hurayraning ko'ziga jon qayta boshladi. Chunki idishdagi sut ichilgani bilan kamaymayotgan, mehmonlarning hammasi qonib-qonib ichishganiga qaramay, idishdagi sut o'sha-o'sha oldingi holidicha turardi. "Ey Abu Xir, labbay, sut ichmagan ikkimiz qoldik. Xuddi shunday, ey Allohning payg'ambari. U holda o'tirganda ich." Nihoyat navbat unga kelgan edi. Ochlik unga "Ey Allohning payg'ambari, oldin siz iching" deyish nazokatini xotirasiga keltirmagan edi. O'tirib, bismillohni aytib, to'ygunicha ichdi. So'ng idishni payg'ambarimizga uzatdi. "O'zing ich, ey Abu Hurayra," dedilar janobimiz. Idish takror labiga botirildi. Qonginicha ichib yana uzatdi. "Yana ich, ey Abu Hurayra." Abu Hurayra bu buyruqni ham o'rniga keltirdi. So'ngra janobimiz unga "Yana ich," dedilar. U yana ichdi. Nihoyat Abu Hurayra chiday olmadi. "Yetar, ey Allohning payg'ambari, icholmayman. Sizni payg'ambar qilib yuborgan zotga qasam, vujudimda sut ketadigan bir yo'l qolmadi. Ichsam tirnoqlarimdan otilib chiqadi. Unday bo'lsa menga ber," dedilar janobi Rasululloh va qolgan sutni olib Allohga shukr qildilar. Bismillohni aytib ichdilar. Mo'jizali bu sut mehmondorchiligi Abu Hurayra hayotidan juda aziz xotira sifatida o'rin olib qoldi. Urva ibn Mas'udmi, Habibi Najjormi? Toif xalqining peshvolaridan Urva ibn Mas'ud Makkada ham e'tiborli odam edi. Hatto bir zamonlar Qurayshliklar payg'ambarlik Hazrati Muhammadga berilganidan ajablanib,
Bu Qur'on ikki qishloqning biridan bo'lgan ulug' odamga nozil qilinganida edi. Zuhruf surasi 31-oyatdan. Deyishgan ikki qishloq deganda Makka bilan Toifni, ularning ulug'lari deganda Makkadan Umayya ibn Xalafni, Toifdan Urva ibn Mas'ud Saqofiyni nazarda tutishgan edi. Urva Rasululloh alayhissalom bilan Hudaybiyada Qurayshning elchisi sifatida ko'rishgan, o'shanda ashobning janobimizga ko'rsatgan hurmatiga lol qolgan. Makka fathidan keyin Toif qamal qilinganida Urva o'sha yerda edi. Qamal ma'lum muddat davom etgach, biron bir natijaga erishmagan mu'minlar u yerdan qaytib ketishdi va Toif xalqi yana eski holicha qolaverdi. Bir kuni Urvaning ko'ngliga islom dini sevgisi joylasha boshladi. U bu deb o'tirmay bir qarorga keldi da o'sha zahoti yo'lga chiqdi. Madinada jiyani Mug'ira ibn Shuaybning mehmoni bo'ldi. O'sha kechasi Urva jiyani bilan suhbatda islom dini haqida keng va yetarlicha bilim oldi. Tong otishi bilan koinotning sayyidi bo'lmiş janobimizning huzurlariga bordi va musulmon bo'ldi. Shu tariqa uning kufr va shirk zalolatiga to'la hayoti oxiriga yetdi. Hidoyat davri boshlandi. Urva kabi odamga zotan shunaqasi yarashardi. Vaqorli, shaxsiyatli bir odamning islom diniga begona qolishi xayolga sig'masdi. Butlar qarshisida egila-egila oqargan sochi va soqoli endi janobi mavloga sajda eta-eta nurlanacak. Urva bir necha kun shonli payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yonlarida qoldi. Kuchi yetganicha Qur'on o'rgandi. Ibodatlar qanday qilinishini yaxshilab tushunib oldi. Nihoyat qaytadigan kuni ham yaqinlashdi. Ey Allohning payg'ambari, izn bersangiz qavmimni islomga da'vat qilardim, dedi Urva. Javob uni hayratga soldi. Shuning uchun u izoh bera boshladi. Ey Allohning payg'ambari, men ularga o'z bolalaridan ham suyukliman. Bokira qizlaridan ham qiymatliman. Xulosam uyg'otishga hadlari sig'maydigan darajada hurmat qilishadi. Izn bering, ularni islomga da'vat qilish uchun ketay. Janobimiz yana avvalgi javobni takrorladilar. Ular seni o'ldirib qo'yishlaridan qo'rqaman. Urva uzoq yillar bo'yi tanigan, oralarida yashagan odamlar haqidagi keng tajribasiga ishonib gapirar. Payg'ambar janobimiz sollallohu alayhi vasallam esa ilhomga tayanar edilar. Urva ikkinchi marta istagini qaytarganidan so'ng, shunchalik xohlayapsan, mayli, bor, dedilar. Urva yangi tong birodarlari bilan xayr xushlashdi. Qabilasi sari yo'l oldi. Yelkasida og'ir gunohlar yuki bilan shirk va zalolatning qorong'u yo'llarida adasha kelgan Madinadan ayrilarkan onadan tug'ilgan kundagidek toza bir ruh uni o'rab olgan edi. Endi umr bo'yi birga yashagan odamlarini ham hidoyat bulog'iga yetaklash, o'zi topgan saodatga ularni ham sherik qilish istagida yonardi. Madinadan chiqqanining 5-chi kuni oqshom choq yurtiga yetib keldi. To'g'ri uyiga kirdi. Toifliklar uning holidan ajablanishdi. Bu odam sal o'zgarib qolganmi, deyishdi. Qachon biron safardan shahriga qaytsa, Lot butini ziyorat etmagunicha boshqa hech bir ish bilan mashg'ul bo'lmaydigan bu cholga nima bo'ldi o'zi? Oradan hech qancha vaqt o'tmay, uning uyi odamga to'ldi. Hol ahvol so'rashildi. Xush bordingiz, xush keldingiz, deyildi. U yoq bu yoqdan suhbatlashib o'tirildi. So'z orasida Urva, mening biron bir yomonligimni ko'rgan bormi? Nasabi toza,
mol va mulkka ega xalq orasida e'tiborli odam ekanimni kim inkor eta oladi deb so'radi. Yo'q ey Urva deb javob qilishdi qabiladoshlari. Sen aynan o'zing aytganing kabisan. U holda men sizlarni islom dinini qabul qilishga chaqiraman. Qasam ichaman, hech bir da'vatchi insonlarni bundan ko'ra yaxshi bir yo'lga chaqirmagan dedi. Bu gap mehmonlarning yuzlarini burishtirdi. Ey Urva, sen nima deyotganingni bilasanmi? O'zingga yarashmagan gaplaring bilan bizni xafa qilyapsan. Nima deyotganimni juda yaxshi ajrataman. O'zimga yarashadigan gapni aytganimga ham ishonchim komil. Sizlarni Allohning birligiga asoslangan islom diniga da'vat qilyapman. Jim bo'l. Ey Urva, sen aqldan ozibsan. Almoyi, aljoyi gapira boshlading. Ey espas chol, agar hali hozir boshingdan xushing to'la chiqib ketmagan bo'lsa, tilingni tiyishga harakat qil. Shu kabi so'zlarni yog'dira-yog'dira kelganlar tarqab ketishdi. Boshlanishi yaxshi bo'lmadi, lekin Urva umidini yo'qotmadi. Shunday katta saqif qabilasining hamma a'zosi ham bularday emasdir axir. Ichlarida aqlini ishlatadigan, to'g'ri yo'lni qabul qiladigan odamlar ham topilib qolar. Qani, tong otaversin-chi deb yotog'iga kirdi. Tong otgach, tomiga chiqdi, azon chaqirdi, namozini o'qidi. Nimalar bo'layotganini bilish uchun to'plangan odamlarga o'zining islom dinini tanlaganini, eng to'g'ri din islomiyat ekanini tushuntirish uchun tom chetiga keldi. Sizlar ham bu dinni qabul qilinglar deb xitob etdi. Shu zahoti yonginasidan bir o'q vizillab uchib o'tganini his etdi. Ikkinchi, uchinchi o'qlar yog'ildi. O'zini qo'rimoqchi bo'lib ko'targan qo'li bir o'qqa uchradi. Naq bilagiga kelib sanchilgan edi o'zi ham. Keyin o'qlar tanasiga ham sanchila boshladi. Bu orada pastdan tush pastga dinsiz xarif, oq soqolingdan uyal sharmanda, rosa aljirading, endi senga quloq solishni xohlamaymiz kabi baqiriq chaqiriqlar avjiga minavergach, Urva qonlar ichida tomning narirog'iga chekindi. Quloqlari ostida suyukli payg'ambarining sollallohu alayhi vasallamning ular seni o'ldirib qo'yishlaridan qo'rqaman degan so'zlari jaranglaganday bo'ldi. Qurollanib kelgan qarindoshlari uni oxirgi nafaslarini olayotganini ko'rishdi. Ey Urva, qoning yerda qolmaydi, qasosing olinadi deyishdi ular. Urva ingrab, chiranib bir ikki so'z dedi. Men qonimdan kechdim. Hech kimni hech narsa qilmanglar. Bu ish menga Allohning ikromi va menga ko'rsatgan shahidlik ne'matidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga yurganlardan bu tuproqda yiqilib shahid bo'lganlariga nima berilsa, menga ham o'sha berilajak. Meni ularning yoniga ko'minglar. Men guvohlik beraman. Muhammad Allohning elchisidir. Toifliklar meni o'ldirishlarini menga u aytgan edi dedi. Urvaning oxirgi so'zlari shu bo'ldi. Uzoq yillardan beri butga egilgan boshi, kufr va shirk yo'lida oqargan sochi, Parvardigorini tanimaslik yo'lida bukilgan beli uni jahannamning eshigiga olib kelib qo'ygan bir paytda birdan yuragiga esgan rahmat yillari uning yo'nalishini o'zgartirgan, yo'lini Madinaga burib yuborgan, Rasululloh alayhissalomning huzurlariga olib kelgan edi. Musulmon bo'lib yashagan kunlari umrining 200dan bir qismiga ham qismicha ham kelmaydi. Ammo endi u oliy jannatlarda izzat ikrom ko'racak. Islom tarixchilari uning oxirgi hayoti uchun mu'minni har eslashganida Alloh
undan rozi bo'lsin deb duo qilishajak. Hatto u haqida o'ldi deyish ham to'g'ri bo'lmayajak. Chunki u oxirat olamiga shahid o'laroq ketdi. Odamlar anglab olmaydigan darajadagi mukammal bir hayotga erishdi. Bu yoqda janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uning shahid etilganini eshitiboq Yasin surasida kelgan Habibi Najjorni esladilar. Ummatlari orasidan ham o'shanday odamni yetishtirgan mavlolariga hamd va shukrlar taqdim etdilar. Bu hodisadan bilinishicha Habibi Najjor ham Allohga da'vat yo'lida qavmi shahid etgan va malaklar jannatga olib ketgan zot edi. Asad qabilasi. Hijratning 9-yili Muharram oyi edi. Asad qabilasidan bir guruh odam Rasululloh alayhissalom janobimizni masjidga ziyorat etishdi. Ey Allohning payg'ambari, biz Allohdan boshqa hech iloh yo'qligiga ishongan, sizni haq payg'ambar deb bilgan kishilarmiz. Bizga askar yo elchi jo'natishingizga ehtiyoj qoldirmasdan o'zimiz keldik. Shu qahatchilik yilida qorong'u kechalarda sizga yetishish niyatida yo'l surdik. Boshqa arablar singari siz bilan urushmadik. Sizni va birodarlaringizni qiyin ahvolga tushirmadik deyishdi. So'zlari jo'yali edi. Necha yillar ichi Makkada, Madinada bu muqaddas da'voni to'xtatish uchun ifloslikni har turini qo'llab ko'rgan odamlarga qiyosan bunday sharafli holda islomni qabul qilish albatta taqdirga tabrikka loyiq ish edi. Madinaga kelganlaridan beri janobimiz tinimsiz mujodala qildilar. Ketma-ket janglarga to'la bir hayot kechirdilar. Shunday bir vaziyatda Asad qabilasining bu ishi nega xush ko'rilmasin? Kelganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz huzurlarida yana bir marta shahodat kalimalarini qaytarishdi. Muborak qo'llarini tutgan holda islomda sobit va doim qolishi qolajaklariga doir so'z berishdi. Zakotlarini o'zlarining qabilalaridagi kambag'allarga beradigan qahatchilik sababli yashab turgan joylarini tark etishda erkin bo'ladigan bo'lishdi. Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam ularga bir muddat Madinada qolib islom dinini o'rganishga buyurdilar. Ular bu amrni o'rniga qo'yib ibodatlar haqida bilim olishga, Qur'ondan suralar yodlashga kirishdi. Bu orada ayni qabiladan yana bir guruh odam keldi. Ular ham oldinga kelganlar kabi urush qilmasdan, hatto birovning da'vatisiz o'z ixtiyorlari bilan islomni qabul etishganini so'ylashdi. Ularga ham izzat-ikrom ko'rsatildi. Ammo bu odamlar ikki gapning birida urushsiz, da'vatsiz musulmon bo'lishganini pesh qilishar edi. Voqea chindan ular aytayotganday bo'lsa ham, endi ishning mazasi qocha boshladi. Musulmon bo'lishgan bo'lsa, buning foydasi hammadan ham oldin o'zlarigadir. Alloh ularning holini biladi, mukofotlarini qat-qat foydasi bilan beradi. Odob chegarasi oshilayotgan Rasululloh alayhissalom janobimizni minnat ostiga qo'yishga o'xshash bir intilish va harakat yuzaga kelayotgan edi. Albatta, bunaqa xatti-harakat hech kimga yoqmasdi. Lekin janob Rasululloh ularga tushundik, bo'ldi deyishdan o'zlarini tiyib turardilar. Kim Allohga va oxirat kuniga ishonsa, mehmonini siylasin deb marhamat qilgan Payg'ambar albatta ularga bunday deya olmas. Oxirigacha sabr yo'lini tutgan edilar. Nihoyat ulug' mavlo bu holni hal etish uchun farmonini tushirdi. Hujurot surasidan 17 oyat bo'lib o'rin olgan bu farmon bunday edi. Ular sizga musulmon bo'lganlarini minnat qilurlar
Ayting. Sizlar menga musulmon bo'lganlaringizni minnat qilmanglar. Balki agar iymonlaringizda sodiq bo'lsangizlar, ya'ni agar rostdan ham iymon keltirgan bo'lsangizlar, Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganini minnat qilur. Shu tariqa Asad qabilasiga yaxshigina bir dars berildi. Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sabr etib oshkor qilmagan haqiqat eng ochiq yo'l bilan bildirildi. Xovlonliklar. Bu orada Xovlondan ham elchilar keldi. Ular 10 kishi edi. Madinada bir muddat qolishdi. Islom dini haqida eng to'g'ri, eng durust bilimni tafsiloti bilan payg'ambarlarning eng buyugidan olishdi. Birgalikda bu anglatilgan din bizning dindan ko'ra go'zal, undan ko'ra yaxshi ekan degan qarorga kelishdi. Qarorlarini janobi payg'ambarimizga e'lon qilishdi. Biz bu dinni qabul etmoqchimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulardan Ommi Anas deb ataluvchi butlari haqida so'radilar. U to'g'rida nima fikrdasizlar dedilar. Ey Allohning payg'ambari, endi u biz uchun iloh emas. Biz undan yaxshisiga ishondik. Yurtimizga qaytgach uni yer bilan bitta qilamiz deb javob berishdi. Xovlon elchilari hali beri Madinadan ketish niyatida emasdilar. Yangi dinlarini yetarlicha o'rganib olishmasa, yurtlariga qaytganda o'zlarini yo'qotib qo'yishlari mumkinligini o'ylashardi. Ishga jiddiyat bilan kirishib, Allohning kitobidan nasib qilganicha o'rganishdi. Har kuni 5 vaqt namozni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ortlarida o'qishdi. Nihoyat yurtlariga qaytishar ekan, yuzlarida ham xursandchilik ham mahzunlik bor edi. Axir necha zamonlardan beri qolganlari zalolat botqoqliklaridan qutulishdi. Hidoyat yo'lining yo'lchilariga aylanishdi. Ko'ngillari endi qandaydir bir but qarshisida turishga aslo rozi bo'lmaydi. Endi ular uchun xoslangan tong otdi. Qorong'uliklar o'rnini oydinliklar egalladi. Bundan xursandchilik tuymasinmi inson? Lekin ayni choqda rahmat payg'ambari va hidoyat imomi janobimiz sallallohu alayhi vasallamdan u zotning yor do'stlaridan ayrilish hissi odamga faqat mahzunlik beradi. Shunday bo'lsa ham ular qaytishadi va yo'llariga ko'z tikib o'tirgan qabiladoshlariga yangi xabarlar olib borishadi. Chindan bu xabarlarni olib borishdi. Qabila ahlining ko'ngillari nurli ufqlarga ochildi. Xovlon qabilasida azon sadolari yangray boshladi. Ommi Anas buti esa yer bilan bitta qilindi.